Assalomu alaykum azizlar. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda ko'pgina bahs va munozaraga sabab bo'layotgan holat o'zimda ham sodir etildi. Xullas, o'zim boshqaruvda bo'lgan transport vositasida svetofor yashil chirog'ida chorrahaga kirib kelganman, lekin menga nisbatan qizilda harakatlangansan degan vaj bilan 3 minimalga jarima jazosi qo'llanilgan va ushbu qarordan norozi bo'lib jinoiy ishlar bo'yicha Angren shahar sudiga ariza qoldirganman. Sudimiz 26-dekabr kuni bo'lib o'tilishiga bo'yicha xabardor etilganman. Ushbu holatda soha vakillari, ya'ni YP xodimlari shuni asos keltirmoqdaki, men yo'l harakati qoidalarining 97-bandini buzgan ekanman. Unda aytilishicha bo'yicha men yashilda harakatlanishimdan o'laroq harakatlangan bo'lishimdan qat'iy nazar chorrahaga kirib kelganimdan so'ng o'zimga bog'liq bo'lmagan holatda probkaga turib qolgan bo'lsam va keyinchalik harakatni davom ettiradigan bo'lsam, ko'ndalang yo'nalishda harakatlangan transport vositalariga xalaqit berganligim uchun menga nisbatan jarima jazosi qo'llanishiga asosli ekanmish. Lekin ushbu holatda men 100% haqman deb o'ylayman. Sababi men harakatni davom ettirgan vaqtimda ko'ndalang yo'nalishda harakatlanayotgan transport vositalari mavjud bo'lmagan. Ikkinchisi va eng asoslisi, ushbu jarima jazosi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.4-modda 2-qismiga muvofiq rasmiylashtirilgan. Ya'ni qachonki haydovchi transport vositasini svetofor taxlovchi signaliga, ya'ni qizil yoki sariqga kirib davom ettirsa yoki chorrahani tartibga soluvchi, ya'ni YP xodimi taxlovchi ishorasiga muvofiq harakatlangandagina qo'llanilishiga belgilab o'tilgan. Meni holatimda na men svetoforni taxlovchi signalini bosib o'tmaganman yoki YP xodimining taxlovchi ishorasidan keyin harakatni davom ettirmaganman. Ushbu holatda ya'ni menga nisbatan rasmiylashtirilgan jarima qaror Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 271-modda 1-qismi bilan tugatilishi lozim degan fikrdaman. Ertaga sudimiz agar qaror qabul qiladigan bo'lsa, qaror nusxasi profilimizda yuklab qo'yiladi, bemalol ko'rib tomosha qilishingiz mumkin.